Lada ko'rsatdik, Niva ham ko'rsatdik. Bu galgisi endi Volga bo'ladi. Man joy topib olib o'tiryotgandim man bor. Assalomu alaykum. Yana bir bora hurmatli do'stlar. Obunachilar. Sizlarni talabi istagligiga binoan yana endi Volgalarni ham so'raganingiz uchun Volgalarni ham qilib berishga harakat qilamiz. O'zi Volgalar kam ekan, qisqacha video bo'ladi, lekin videoni o'tkazib yubormasdan ko'rsanglar bo'ladi. Sizlarga yaxshi mashinalarni chiqarayotganim uchun endi bitta layk bosib qo'yinglar. Layk bosish qiyin narsa emas, u jigar deydi. Layk bosib qo'ysanglar, biz xursand bo'lamiz, bizga bitta motivatsiya bo'ladi. O'shaning uchun bizdan uzoqlashmasan holda yaxshi mashinalarni sekin обзор qilib beramiz. Mana shu Volgadan boshlaymiz. Egalari ichida o'tirgan ekan. Yili nechinchi yil bu? Assalomu alaykum. Doda, mashinalar qani? Rahmat. Dam olyapsiz. Bitta mashina o'zini olib chiqdingiz. Yili nechi edi? 2000-yil. Aha. Karburator motor, 24 volt motor. Gazda ham, benzinda ham yuradi. Nechi pul deyapsiz? 2750 deyapmiz, kamroq. 2750 dollar. Yashanglar, motor chiqib ketadi hozir. Ochmaysizmi buni, dodam? Ana bo'lmasam. Gaz benzinni yuradi dedilar, xullas hamma narsasi. Kraskasi полный освещ qilingan. Yana ham berasiz, doda? Yana ham beraman. Ichiga kraska o'tmagan. Ustini o'zi kraska bo'lgan. Ro'zamisiz? Ro'za emas ekansiz. Siz qanaqa duo qilyotgandik, bundoq yoqatib turing. Ro'zaman deb qo'ying, hallamasdan. Сахар kasalman. Ha. Ichiga kraska o'tmagan, motor ходовой lari zo'r. Yuk tashimagan mashina. Shu butun suyagi butun mashina. Gem berasiz. Men beraman. Telefon nomeringiz, doda? 97 97 lik 736 736 98 98 60. 98 nomeri telefon. Boshqa mashinalari ham bor, olib Va chiqibdi. juda ham ko'p mashinalar bor. Alisher Doday aloqaga chiqsanglar, qora desanglar qora qilib beradilar, серый desanglar серый, hammasidan qilib beradi. Rahmat, dodam, charchamang. Xo'p, keyingisi endi mana bu Moskvich ham o'zi bitta anchadan beri chiqyapti bu ham. Ne tushirdingizmi narxini buni? Narxini tushirdingizmi buni? Shuni 20 million. 20 million kami bor, yili nechi edi? 89 yil. 89-yil, limon rang, quyoshda shunaqa ko'zni olar ekan, Ha, ko'zimni yummasdan limon. Iloji yo'q. Yomon ko'zimni olyapti endi borib, ko'zimni yumib olsam hech ham noto'g'ri tushunmanglar. Ko'zni shunaqa olyaptiki, endi u yoq bu yog'i erkak gap. Bunda teskari qarab gapira qoling, borib ko'zimni olib tashladi buni rangi borib. Nechi pul qilib berasiz endi buni? Gem berasiz? Qanaqa turibsiz mashinangizni oldida, ko'zimni olib tashlayapti. O'rganib qo'yamiz. Voy, o'rganmabdi odam. Tushunishdi o'zi, siz bundoq o'zingiz o'chirdingizmi deyman. Telefon Telefon nomeringiz? 94 94 277 79 97 77 90 90 79 97. Ha, 79 97 nomeriga aloqaga chiqsanglar, egalaridan to'liq ma'lumot olaverasizlar. O'zi ham eshitishdi shekilli deb bizani gapida. Hop, 105. Zimizi. Zimizi motor. O'zi hamma tushunib qoldi. Biz bilan Volga olib серый стальной rang. Полный. Qani. Ya. Ha, yo'q. Chiqsi. Tushunmagandan keyin shu deya aka. Qochib turing bitta O'zimni rasm tushir. Narsasi bo'lardi. To'g'ri aka. Обложка bo'lib. Bekor yopib qo'ying mana. Нулевик filtr, ZMZ motorlarda, xo'p, mashinada temir metan gaz nechi pul deyapsiz? Aka, 4000 so'rayapman, ulardan odam bo'lsa gaplashamiz. 4000 kami bor. Kraska qanaqa? Kraska родной, aka, uchta joyda пятно bor, bo'ldi. Uchta joyda пятно si bor, родной kraska 105. Super salon, gidravlika, hamma narsa bor, a? Gidravlikami bu? Elektr. Gidravlika aka, ikkita oldi сиденье ортопедический. Oppa. Прогрев lari bor. Oppa, ana Limiti sizlarga. bor. Oppa. Konditsioneri yo'q, yechib olingan. Заводской konditsioner bilan chiqqan bu. Ana bo'lmasam gem berasiz. Ham beraman. Yana ham berar ekanlar. Telefon nomeringiz? 88 88 lik 013 013 98 98 92. 98 92 nomeriga aloqaga chiqasizlar, egalaridan yana to'liq ma'lumot olib, mashinadan baraka ham qilsanglar bo'ladi. Yilini nechi dedingiz? 2007 aka. 2007, 105. Hop, keyingisi 24 10. Oppoq. Bitta yopib Rangda. nima qilsangiz, bitta rasm olib olardim. Mana. Rasmga ham oling, o'zini ham oling. Yana ovoring xohlasangiz, farqi yo'q. Hop. 24 10 84-yil. Полный Bu ham kraska. ko'zni olyapti qo'yish. Ha, o'zi очки taqadigan paytimiz keldi shekilli-da. Mashina metan gazlarda, 24 10 o'zini motori родной, karburator motorda nechi pul deyapsiz buni? 2800 dollar kami bor. Mana bu retro kalpaklarga nechi? To'yliga chiqardi shunaqa kalpaklarda, такой Antennalar ленточка larni qo'yib, mana bu yoqqa lentalarni osib qo'yib, baburlatib, ЗАГС bormi, hamma narsadan paytida chiqqan mashinalar endi davr o'tdi, bular endi o'sha retroga kirdi. Gem berasiz. Telefon nomeringiz o'sha yerda yozilgan, to'g'rimi? 99lik 31 31 05 nomeriga aloqaga chiqsanglar, bemalol egasidan to'liq ma'lumot qilsanglar bo'ladi. Xo'p, keyingi mashinalarimizga ham sekin hozir video davomida o'tib boraveramiz. Hop, 31 10. Bu ham 24 karburator motorda ekan. Buni oldin birinchi yopib qo'yaylik. Mashinaning holati zo'r. Jamami paytida bor, retro bo'lganda, jamami bir paytlarda. Shu paytda amerikan koptira bo'lganda. Ha, shunaqa amerikan koptirani bergan, bundan chetga olib turing. Menga bitta намёк bersangiz, men o'zim sekin qochib olaman. Ha. Yili necha ekan buni? 98-yil ekan. Краска sepilganmi tog'a bunga? Ha, дорожный краска, ichlari родной ekan, metan gazlari bor, mashina zo'r holatda turibdi. Nima motor bu? Bu karburator motor. Manimcha Jiguli karburator turibdi-da, Volgani o'ziniki, lekin крышка o'zini Jigulovskiy turibdi. Necha pul deyapsiz tog'a buni? 3000 kami bor. Gazi bilan tayyor 31 10. Hop. Краска наружный bo'lgan. Коробка задний мост hammasi zo'r, a tog'a? Hech qanaqa muammosi yo'q. Generalniy доверенность berasiz. Keyin hol sotdi faqat. Hop, telefon nomeringiz 97lik 404 78 28. 78 28 nomeriga aloqaga chiqib, tog'adan yana to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Va oxirgi bozor bo'yicha oxirgi Volgamiz, o'zi Volgalar ham ko'rayotganinglardek kam deganimda kam ekan, 31 10. Bundan o'tib tursam bemalol обзор qilsak bo'ladi. Hop, karburator motorni egalari qani edi? Nimaga egali yo'q qolishadi? Karburator motor 24 temir metan gaz. O'ziniki nimasi? Ha, bu o'zini крышка si o'sha. Boyagi boshqa. Ha, u boshqacha edi. Kimdan edi bu? Haqqi yo'q qoldilar, брат, hozir shu yerda turibdilar, eshiklari ochiq ekan, baribir eshik salonlarini ko'rsatib boramiz. Hop. Pult, mult, balo battar. Kimdan edi bu? Hozir kelar ekan. Ha, hozir kelar ekan. Narxi bilmayman. Necha pul deyishyotgandi? 2000 ekan. 2000 dollar. Opa. Telefon nomerlari ana 2000 dollar kami bor. 99lik 820 77 40 45 98-yil 31 egalariga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Farqi yo'q, любой qilib tashlab. Nima mashina? Kida? Bo'ldi, agar odamlar agar xohlashsa, deva xohlasanglar, biz deva olamiz. Qayerda u? O'sha yerda bo'lsa oxiriga shunday Ha, qo'yib yuboraylik. bo'ldi. Vaqti ham sal Tida deysizmi? yaxshiroq bo'ladi o'zi. Sparkni narxiga beraveramiz. Ha, Nissanmi? Orada Narxiga beraveramiz. nechi pul u? 6000 so'm so'rayapmiz aka. 6000 so'mdami? Yo'q, 6000 dollar. Odamni xursand qilmang, Sparkka emas, 10 Spark puli bo'lib qoladi 6000 so'm. Hop, краска si qanaqa, qayerda? O't betida bor. O't betida bor, полировка o'tib yuborish kerak. 90 talik metani bor. 90 talik metan gaz иномарка Spark narxida yurgan. Avtomat коробка 313 ming yurgan, magnitofon, kolonka, super salon, обогрев yo'q a? Обогрев yo'q. Обогрев yo'q. Konditsioner hamma narsasi bor. Gem berasiz. Endi iloji bo'lsa dokument qolsa yaxshi bo'ladi. Ha, o'zingiz uchun oldi sotib qolsanglar, baribir иномарка olasizlar-yu. Endi oldi sotib qolsanglar, o'zingiz uchun yaxshi bo'ladi. Sparkni narxiga beraveramiz. Taqalgani nechi pul? 4,5 mingga, 4 mingga ham bor-ku Sparklar. Endi unchalik nima emasda bu. Endi Sparklar bor-ku. Misol hozir kommentariyada aytadi-da, deydi, 6 mingga men yangi Spark minaman deydi. 4 mingga ham 2011 Spark turibdi. Nima unaqa deyapti u odamni? Hozir sizga kommentariy negativ yozib qoladi. Negativchiliklar Зато иномарка yo'q. Negativchilik shundoq qo'li tayyor turadi, bilasiz, ataka qilgani. Negativchilik ataka qilib tashlashmasin, chiroyli narx ayting, telefon qilishdan. Kelishtirib. Kelishtirib beramiz oladigan bo'lsa. 5 mingga bering, 5 mingga. Jigar. O'tib beramiz. Jigar. So'radigan joyi. Telefon nomeringiz? Telefon nomer 33lik 33lik 520 02 93. 520 02 93. 93 nomeriga aloqaga chiqasizlar. Bemalol mana shu иномарка ni egasi bo'lsanglar bo'ladi. Hop, aka, sog' bo'ling. Xudo xullas shu 9 bilan minut. shunda, ha? 9 minut. Xudo xohlasa, agar videomiz yoqqan bo'lsa, qo'ldan kelgancha sizlar uchun harakat qilib, mashinalarni qo'yishga harakat qildik. Bizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Подписка, колокольчик, har doimgidek layk so'rab qolamiz.